Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugungi обзор imizda o'zidan go'zal, go'zalligidan ham narxi go'zal bo'lgan mana ходунок chalarimiz. Mana qaranglar, bir-biridan go'zal, bir-biridan sifatli, a'lo darajadagi. Ha, bunisi arzonroq, yengilroq varianti. Yo'qlandiga boshqa yo borsangiz bo'laveradi. Endi yo'q, нормальный si kerak deganga mana basharalari дерзкий. Batareyka solsangiz yonadigan joylari bor, muzikalari bor. И yo'q, undan tashqari bizga mana ushovchi yo'g'i kerak deganlarga mana tepada ushovchi yo'qlari bor. Yo'q, bizga ushovchi bori kerak deganlarga mana, akalar. Bundan boshqa ranglari ham bor. Kelsanglar, tanlab olaverasizlar. Narxlarni bilasizlar, doimgidek o'ta darajada hamyonbop. Yurishlari o'ta yengil. Yurmayman degan bolani ham yurgizib yuboradi. Iloji yo'q, yurib ketadi. Kelaverasizlar, shaydamiz, 24 ga 7 ish faoliyatidamiz.